Abdurahmonnikiga? Ha, zot. Mana mana 10 tomonim nimagadir burab o'rayapti, o'ke. 10 tomon? Mana mashit. Apasniku bu. O'ke, mashin nimada? 10 tomoni o'rayotgan bo'lsa, qara ukam. Qadim-qadim zamonlarda Romeo va Julietta degan sevishgan bo'lgan. Ularning sevgisi shu darajada doston bo'lganki, mashhur bo'lganda, hozirgi kunda ikkita sevishganini ko'rgan odam ana Romeo va Julietta kelyapti deydi. Romeo o'z sevgisi uchun jonini halok qiladi, ya'ni o'zini o'ldiradi. Julietta ham bu sevgi faqat bizaniki bo'ladi, boshqaniki emas degan ma'noda Romeo uchun o'zini o'ldiradi. Bu drama asar ekan. Bo'ldimi? Ha? O'ke, siz jinniramisiz? Nimaga? Romeo Julietta'ni mamitimdek og'rig'iga nima aloqasi bor? Men qatta bilaman bu yerdagi og'rig'ingga nima aloqasi bor? Doktormanmi senga? Apensit bo'lib qo'ygandirsan, bor doktorga, xoshim.